Juda ko'p yoshlar turishibdi. Ota-onalaringizni hurmat qilinglar. Ularga bo'lgan hurmatlaringiz faqatgina so'zlarda emas. Faqat so'zlarda qolmasin. Men aka-ukalarimizga murojaat qilmoqchiman. Mana shu yerdagi aka-ukalarimizga. Onalari bor aka-ukalarimizga murojaat qilmoqchiman. Muhabbatdan so'z ochsangiz, onadan boshlang. Chunki onasini sevmaydigan yigitning muhabbati yolg'on bo'ladi. Barcha onalarimiz uchun. Onajon, sizni juda yaxshi ko'raman. Sizning mehringiz oqib turgan daryoga o'xshaydi. Tugamaydigan, kamaymaydigan mehr, onajon. Yo'q, adashdim. Sizning mehringiz poyoni yo'q ummonga o'xshaydi. Go'zalim, sizni nega yaxshi ko'raman? Chunki siz go'zallar ichra xushro'yimsiz. Insonlarning barchasi, hammasi oddiy suv. Siz qalbim malhamisiz. Zamzamimsiz, onajon!